Assalomu alaykum hurmatli talabalar, sizlar bilan navbatdagi ma'ruzamizni boshlaymiz. Bugungi ma'ruzamiz mavzusi lazer nuri yordamida boshqariladigan tekislagichlar. Endi xabarlaringiz bor edi o'tgan darsda, demak yerlarni o'zlashtirish mashinalari, yerlarni sug'orishga tayyorlash mashina haqida gaplashdik. Bularga demak buta kesgichlar, kunda kavlagichlar, yerlarga dastlabki ishlov berish mashinalari, tosh yig'ishtirish mashinalari va ularning vazifalari hamda tuzilishlari haqida gaplashdik. Demak, bugun lazer nur yordamida boshqa yer tekislash mashinalari haqida gaplashamiz. Bugungi ma'ruzamiz rejasi: yerlarni an'anaviy usulda tekislash, yerlarni lazer nuri boshqariladigan tekislagich uskunasini ishlash prinsipi, yerlarni lazer nuri boshqariladigan tekislagichda tekislash. O'zi yerlarni tekislash nima uchun kerak degan savolga birinchi javob berishimiz kerak bo'ladi. Yerlarni bilasizlar, ekin maydoni ekiladigan, ekishdan oldin qishloq xo'jalik ekinini ekishdan oldin, demak, tekislash maqsadga muvofiq deyiladi. O'zi bilasizlar, yerlarni birinchi o'zlashtirgandan keyin ham yerlarni chuqur haydab, demak, tekislash ishlar amalga oshiriladi. Yer maydonlarining relyefi sizlar bilganlaringizdek, mana notekis bo'ladi. Ular do'ngliklardan yoki bo'lmasam har xil turdagi, demak, chuqurliklar, ya'ni chuqurliklardan iborat. Ularning, demak, mana pastda rasmda ko'rib turgan bo'lsangiz, xaritada, demak, ko'rsatilgan holatda. A rasmga qaraydigan bo'lsak, mana qarasangizlar, bu yerda chuqurlik, ya'ni o'sha har xil turdagi chuqurliklar keltirilgan. Ya'ni bu chuqurlik keltirilishini qanday bildik, bu chuqurlik ekanligini degan bo'lsangiz, mana bu 8 ning ko'rib turgan bo'lsangizlar, nimasi bor? Bu 8 ning ichki tarafiga qarab chizilgan chizig'i bor-a. Agarda chuqurlik bo'ladigan bo'lsa, o'sha hududda, ya'ni chuqurlik joy bo'ladigan bo'lsa, demak, chiziqlar, o'sha ko'rsatuvchi belgilar, o'sha chiziqning, ya'ni o'sha xaritaning belgilangan o'sha piketlardagi belgilangan o'lchamlardan va chiziqlar ichki tomonga qarab chiziladi. Demak, bu chuqurlik joylar, ya'ni o'sha grunt olib kelib to'kilish kerak, tuproq olib kelish to'kilish kerak bo'lgan hududlar shunday qilib belgilanadi. Agarda gruntni olib ketishimiz kerak, chiqazib ketishimiz, chiqazib boshqa yerga to'kishimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, yoki bo'lmasa o'sha sug'oradigan maydonga suv chiqmaydigan darajada baland bo'ladigan bo'lsa, mana bu B sxema qaraydigan bo'lsangiz, mattaga do'nglik demaymiz, demak, balandliklar, do'ngliklar shunday sxemada beriladi. Buni farqini ko'rib turgan bo'lsangiz, misol uchun o'sha ma'lum bir o'sha keltirilgan o'lchamni, o'rtacha o'lchamni misol uchun 1 metr balandlik deb oladigan bo'lsak, undan hududni shunaqa bo'ladi va undan balandroq, demak, 1.30, 1.6 va shunga o'xshash o'lchamlar qo'yiladi va mana chiziqchani ko'rib turgan bo'lsangizlar, o'sha chiziqcha keltirilgan o'sha xarita chizig'idan tashqarisiga qaratib qo'yiladi. Demak, agarda sxemalarda egri chiziqlardagi holatni ko'radigan bo'lsa, ichki tarafga qarab keltirgan bo'lsa, demak, bu chuqur chuqurchalar, ya'ni u o'yiq joylar yoki pastliklar keltirilgan. Agarda tashqariga qarab chizilgan bo'lsa, demak, bu do'ngliklar, tepaliklar, ya'ni grunt olib chiqib ketish kerak bo'lgan hududlar shunday holatda chizilar ekan. Endi sizlar bilasizlar, sug'orma dehqonchilikda qishloq xo'jalik ekinlarini yaxshi yetishtirish, sug'orish suvi o'g'itlardan samarali foydalanish, energiya resurslar sarfini tejash, ekinlardan yuqori va sifatli hosil olish kabi jarayonlar dala maydonining tekisligiga juda bog'liq. Bu nima degani? Agarda o'sha ekin maydoni qancha tekis bo'ladigan bo'lsa, nima bo'ladi? Suvni tejab bir xil maromda yoki bo'lmasam bir xil o'lchamda, bir xil qiymatda nima qilib yetkazib berish imkoniyati mavjud bo'ladi. Agarda o'sha hududga, ya'ni ekin maydoniga, bu qishloq xo'jalik ekinlari maydonlari nazar tutilyapti, bir xil tekislikda tekislanadigan bo'lsa, demak, o'sha hududga suv
sug'orish, ya'ni yer ustidan bostirib sug'orish, demak samarali usulda amalga oshiriladi. Ya'ni bir tekisda ayrim joylarda suv bosib ketmaydi, ayrim joylarga suv chiqmay qolish ehtimoli yo'q bo'ladi dedi. Shuning uchun demak buni eng asosiy maqsad bu yerda o'sha ekin ekiladigan maydonni yaxshi tekislash kerak bo'ladi. Yaxshi tekislangan joyda yuqorida aytib o'tganimizdek o'g'itlardan foydalanish, ya'ni o'sha bir tekisda sug'orilgandan keyin nima bo'ladi? Bir tekisda unib chiqadi qishloq xo'jalik ekini ham. Bir tekisda unib chiqqandan keyin demak o'g'itlardan foydalanish imkoniyati ham bir demak yaxshi bo'ladi. Va shunga yarasha nima bo'ladi? Demak o'sha ekindan hosil olish, hosildorligi ham shunga yarasha yaxshi bo'ladi. Qishloq xo'jaligida dalani tekislashdan asosiy maqsad maydon shabligini saqlab qolgan holda sug'orish va mexanizatsiyalashgan agrotexnik talablarga to'sqinlik qiladigan notekisliklarni yo'qotishdan iborat. Endi sizlar bilasizlar, o'sha sug'oriladigan hududlarda, o'sha bostirib sug'orish bir nazar tutilyapti. Sug'oriladigan hududlarda suvning taralishi uchun, suvning bir me'yorga taralishi uchun maydonning shabligi ham ma'lum bir miqdorda bo'lish talab qo'yiladi, to'g'rimi? Chunki o'sha suvni harakatlanish uchun suvni misol uchun dalaning boshidan beradigan bo'lsak, oxirigacha yetib borish uchun bir xil tekislikda nima bo'lish kerak? Dala nishab bo'lish kerak. Bunga o'sha tekislagichning ishlash jarayoni, tekislagichning ish bajarish holati muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Endi yana bitta narsa bor, agarda shu tekislagich yerni yaxshi tekislagan bo'lsa, boya yuqorida aytib o'tgandek mexanizatsiyalashgan agrotexnik talablar, ya'ni o'sha paxta dalasi bo'lsa o'sha paxtani kultivatsiya qilish yoki bo'lmasam boshqa ekinlar o'sha ekayotgan paytda yoki bo'lmasam uni har xil chopiqlar qilayotgan paytdagi texnikalarni ishlashi yoki bo'lmasam o'sha urug'ni qadagandan boshlab toki yig'ishtirib qolguncha bo'lgan holatda demak o'sha agrotexnika, ya'ni texnik talablarni demak bajarishga yaxshi imkon yaratish ham yana bitta maqsad hisoblanar ekan. Yerlarni lazer nur bilan boshqalarni tekislagichda tekislash. Bu dala maydoni yuzasidagi eng past va baland joylar faqat demak 1-3 santimetrdan oshmaydigan darajada maxsus lazer jihozlar qurilmalar yordamida demak tekislash ishlar amalga oshiriladi. Hozir men sizlarga bu tekislashlarni tushuntirib, hammasini aytib, demak ko'rsatib berar ekanman. Endi qaranglar. O'zi lazer nuri bilan tekislash bilan an'anaviy tekislashning nima farqi bor? An'anaviy tekislaganda tekislaysak bo'lmaydimi degan savol bor. Bo'ladi. Suvni tejash va ekin maydonini bir tekis sug'orish ta'minlash uchun sug'oriladigan maydonlar nihoyatda tekis bo'lishi kerak deb aytib o'tdik, to'g'rimi? Endi lekin yana bitta narsa bor. Bu yerda yerlarni sug'orishga tayyorlash uchun demak asosiy 3 ta amalni nima qilish kerak? Bajarish kerak bo'ladi. Misol uchun do'nglarni qirqib olib pastliklarga tashish kerak. Ya'ni do'nglarni qirqib olib deganimiz o'sha yuqorida sizlar bilan sxemada ko'rgan do'ng joylar bor edi-ku. O'shalarni nima qilish kerak bo'ladi? Birinchi demak qirqib olib turib pastliklarga yetkazish kerak. Bu birinchi. Hali kapital tekislashdan oldingi gap bu. Ya'ni o'sha grubiy tekislash, ya'ni nima dedi, o'sha primerni tekislash. Demak, u yerda o'sha katta-katta ko'z bilan ko'rinadigan do'nglarni asosan birinchi olib turib o'sha chuqurliklarga birinchi yetkazib, ya'ni tekislash ishlarini amalga oshirish kerak. Undan keyin maydonlardagi kesaklarni maydalash kerak bo'ladi. Maydonlarda o'sha agarda kesakda katta-katta bo'lmagan holatda o'z tekislash jarayonida o'z maydalanadi. Lekin ayrim katta-katta kesaklar demak o'sha tekislash jarayonida demak maydalanish amalga oshirilmay qolib ketadi. Shuning uchun tekislashdan oldin o'sha katta kesaklarni tekislash amalga oshirish maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi tekislagandan keyin esa o'sha dalani o'sha kerakli bo'lgan kartani deymiz biz. Demak 3 talaga ajratib chiqish kerak bo'ladi. Endi bu yerda ko'rib turgan bo'lsangizlar, mana chap tarafda traktorga, ya'ni gusenitsali yurish jihoziga ega bo'lgan traktorga demak uzun bazal tekislagich mana o'rnatilgan. Uzun bazal tekislagichda demak
katta katta dalalarda qo'llash maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki mana qaragan bo'lsangizlar, mana orqa g'ildirak mana mana bu yerda, demak oldi g'ildirak orasi demak 12 metrgacha bo'ladi buni. Endi shu sabab 12 metrgacha bo'lganligi sabablar buni dalaning o'zida aylantirish, dalaning o'zida sudrab yurish, dalaning o'zida demak ishlatish bir qancha o'ziga yarasha murakkabliklar keltirib chiqadi. Birinchidan bu tekislagichni yasashning o'zi qimmatga tushadi. Chunki ko'rib tursangiz, ko'rib turganlaringizdek, bu yerda metalning sarfi ko'pgina. Mana fermaning o'rnatilgan demak yurish jihozlari, yurish jihozlari demak o'sha gusenica yurish traktoriga demak tirkalgan va o'rtada mana ko'rib turgan bo'lsangizlar, demak kichkina nimasi bor, ko'rinib turgan uzoqdan ko'rinyapti. Demak tekislash ish jihozi. Endi bazani qancha uzun qiladigan bo'lsak, maydonimiz shuncha tekis bo'ladi. Sizlar bilasizlar bu narsani. Mana bu ikkita oldingi o'q bilan orqa o'qning orasi qancha uzun bo'ladigan bo'lsa, maydon shuncha tekis bo'ladi. Lekin buning ham o'ziga yarasha nimasi bor? O'ziga yarasha kamchiliklari kelib chiqadi. Qancha uzun qiladigan bo'lsa, o'ziga yarasha yana boyagi nimaning tekislagichning harakatlanishi, uning qayrilib olishi, udalarning udalarga demak burilishi va boshqa o'sha burilishdagi demak notekis ishlar demak bular o'ziga yarasha yana kamchiliklarni keltirib chiqaveradi. Endi o'ng tarafga qaraydigan bo'lsangizlar, bu pnevma g'ildirak yurish jihoziga ega bo'lgan traktorga ilingan demak bevosita tekislagich. Demak bu uzun bazali emas. Bu demak o'sha qisqa bazal. Buning agarda mana uzun bazalga qaraydigan bo'lsak, demak orqa g'ildiragi bor mana, oldi g'ildiragi bor, orqa g'ildirak va oldi g'ildirak va bu traktorga tirkama shaklida ulangan. Bunisida ko'rib turgan bo'lsangiz, bu yarim tirkama usulda demak demak ulangan, demak agregatlangan tekislagich mashinasi. Endi bu yerda ham ikkala vaziyatda ham endi dalaning tekisligi o'sha agronomning yoki bo'lmasa fermerning nimasi malakasiga yoki bo'lmasa o'sha traktorchi mashinistning malakasiga bog'liq. Chunki bu yerda faqatgina ko'z bilan yoki bo'lmasa o'sha tajribaga tayangan holda nima qilish mumkin bo'ladi? Tekislikni demak aniqlash mumkin bo'ladi. Endi yuqorida aytib o'tgan fikrimiz davom ettiradigan bo'lsak, yerni tekislash ishlari o'zi ikki bosqichda olib boriladi, bilasizlar buni. Birinchisida yuqorida aytdim, dag'al tekislash. Unda do'nliklarni chuqurliklarga surish, demak, buldozerlar orqali 100 metrgacha bo'ladigan bo'lsa, buldozerlar orqali nima qilish kerak bo'ladi? Ishlatish kerak bo'ladi. Bu ana yerlarni o'zlashtirayotgan paytdagi gap amalga oshiriladi hozir. Demak agarda shu atrofda 100 metr atrofida bo'ladigan o'sha tepaliklarni, do'nglarni chuqurliklarga demak yetkazish kerak bo'ladigan bo'lsa gruntni, demak buldozerlar yordamida amalga oshiradi. Agarda u chuqurligimiz yoki bo'lmasa tashib boriladigan gruntimiz demak 100 metrdan ko'p bo'ladigan bo'lsa, demak buldozerlarning ish unumi nima qiladi? Pasayib ketadi. Uning yonilg'i sarfi ko'payadi. Va ishning pasaytiladi. Shu sababli bunaqa joylarda skreplardan foydalanish maqsadga muvofiq deb qaraladi. Ya'ni o'sha yerlarni yangi o'zlashtirgan paytda o'sha katta-katta do'nglar yoki chuqurliklar bo'ladigan bo'lsa, demak skreplardan dag'al tekisda ishlarni amalga oshirishda demak foydalanish maqsadga muvofiq ekan. Undan keyin demak tekislagich ishlarda demak tekislash ishlari amalga oshiriladi. Endi bu yerda ko'rib tursizlar, demak an'anaviy usulda tekislangan dala maydoni. An'anaviy usul deganimiz yuqorida ko'rganimizdek o'sha uzun bazal tekislagich deb bo'lmasa, o'sha oddiy prima g'ildirakli tekislagichda demak amalga oshirilgandan keyingi holat. Bu yerga o'sha qishloq xo'jaligi ekini paxta ekiladimi yoki bo'lmasa bug'da ekiladimi yoki boshqa ekinlar ekiladimi, demak undan keyin yana nima berish kerak bo'ladi? Anchagina ishlov berish kerak bo'ladi. Yana qaytarib aytaman, bu yerdagi tekislik agronomning yoki o'sha fermerning yoki o'sha traktorchi mashinistning malakasidan, uning tajribasidan, uning demak ko'zining demak o'sha o'lchamlardan kelib chiqqan holda tekislik demak aniqlikda amalga oshiriladi. Chunki bu yerda sizlar bilasizlar o'sha fermer bo'ladimi yoki agronom bo'ladimi bir necha yillardan beri demak ekin ekib demak shu daldan foydalanadi. U fermer biladi, masalan o'sha qayer dalaning qayeri baland, qayeri past, qayer demak grunt olish kerak, qayerga demak tuproqni demak yetkazish kerak, buni demak biladi. Lekin baribir ham
Harkanda vaziyette oşa lazer ile tekstilegişte tekstilengen derecesi ya demek yetkiliz kıyım boladı. Şu sebeple lazer tekstilegişte demek dele meydanların tekstileş maksatı muvfuk tip kuralıdır. Lazer tekstilegişte demek dele meydanların tekstileş oşa dele bu boştan bu boş geçim boladigen masofada demek maksimum 3 cm geçen fark verişmiyor. Şu sebeple lazer usullarda demek tekisleş maksatı mı yok. Bana göre ettiğim basit dala maydalarının ne tekisliğinden kep çıkan bazı sarbi cerrahlar kilitleri diye bana bu şey iğetler sorul ettiğim pekti bana iğetlengen cahidim misal için ayrım cahidim yani suyun çıkma kalışı bu uzdan silege malum ki suyun çıkma diyen bu ise su çıkma kalışı bu ise demek bu şey ikilgen uruğuya demek nem yetip varmadı neticede uruğunun unup çıkışı kıyılaşıyor ki o zaman umu unup çıkması gibi mümkün bula doğru mu? Yok ki bu şey unup çıkan uruğan bu şey nam yetişmezliğinden yok ki su yetişmezliğinden demek hasıl dağılıyor ki cüdeyen kem boşun. Yok ki bu zaman bu on taraf kaydeden bu şey demek matekis bu gendelerde iğetler su ağaçtaki demek ahval bana. Çap tarafımızda demek su çıkma kolayan bu zaman on tarafımızda giderlen gördüğün bu şey demek bu yerlerine su boşluyor. Birinciden bu şey zaklanan demek dala öz özümüz şorlanıp ketgen biz üçün dava ondan taşqara ösümlükni ösen qışloq xo'jayi ösümlükni demek osha yıldızların çirişi yoki bo'lsa osha urug'larning ekilgan urug'ning çirişiga olib keladi yoki bo'lsa osha demek zang bosib osha hosildorligi demek tushib ketadi. Natijada bir tarafdan qaraydigan bo'lsak suv yetishmasligidan, ikkinchi tarafdan qaraydigan bo'lsak demak suv bosishdan demak bu yerdan hosil olish imkoniyati juda ham past hisoblanadi ekan. Endi ekinlarning suv sarfiga qaraydigan bo'lsak, buni sizlarga u narigi fandan ham demak aytayotgan bo'lishim mumkin, irrigatsiya meliorasiya fan o'qiyapsizlar, bundan ham yetkazgan bo'lishi mumkin. Shunda ham ozroq to'xtaladigan bo'lsak, misol uchun qand lavlarga qancha suv ketadi bir gektarga, yoki masalan sholiga qancha ketadi, jo'xoriga qancha ketadi demak, bu narsani sizlar bu haqida anchagina ma'lumot egasizlar, bu yerda demak suv sarfining keltirish kerak. Endi buni keltirishimizga sabab o'sha kerakli misol uchun qantlarlarga 3000-5000 kub gektar ketadigan bo'lsa, agarda tekislanadigan, tekislanmaydi, tekis notekis bo'ladigan bo'lsa, ya'ni tekislash ishlari yaxshi bajarilmagan bo'lsa, demak bunga 2 barobar, 3 barobar ko'p suv sarf qilishimiz ham mumkin bo'ladi. Demak, o'sha kerakli bo'lgan suvdan unumli foydalanish uchun tekislash jarayoni juda ham muhim ahamiyatga ega ekan. Endi dalani tekislan kelib chiqadigan ortiqcha suvni taqsimotiga to'xtaladigan bo'lsak, dala maydoni mana real metr santimetrlarda keltirilgan mana va 25 santim o'sha boshidan toki oxirgacha demak o'sha dalaning notekisligi 5 santimetr atrofida bo'ladigan bo'lsa, demak suv sarfining ortiqchasi demak 500 metr kubgacha 25 bo'ladigan bo'lsa, 2,5 metr kubgacha nima bo'ladi? Ortiqcha suv sarflanadi. Endi sho'rlanishni kelib chiqishiga qaraydigan bo'lsak, demak 250 gektar kilogram gektarga va o'z navbatda shuncha. Va ortiqcha sug'orish orqali yer osti suvi ko'tarilishi, agarda misol uchun 5 cm atrofida demak notex bo'ladigan bo'lsa deramiz, demak o'sha atrofda demak 0.2 metrgacha nima qilamiz? Yer osti tuzak suvining ko'tarilishini bizlar ta'minlab bergan bo'lamiz. Unga yo'l bergan bo'lamiz. Agarda dala maydonining reliefining demak farqi, ya'ni u boshdan bu boshga kelmasam biror joyda ikkinchi joyda 25 cm-gacha bo'ladigan bo'lsa uning o'nqir cho'nqirligi. Bu yer osti tuzak suvining to 1 metrgacha nima qilishimiz kerak? Ko'tarilib ketishiga olib kelish mumkin. Mana bu hisob-kitoblardan kelib chiqqan holda buni sizlarga yetkazyapmiz. Demak, bu yerda o'sha yer osti tuzak suvining ko'tarilishi ham demak, o'sha dalaning tekisligi, dalaning tekisligidan kelib chiqqan holda suvning sarfi ham muhim ahamiyatga ega ekan. Endi lazer nuri bilan boshqaradigan tekislashda yerlarni tekislash deganda o'zi nimani tushunamiz? Sizlar bilasizlar, sizlarga bu haqida ozgina bo'lsa ma'lumotlaringiz bor. Demak, o'sha dala katta dala bo'ladigan bo'lsa, o'sha dalaning reliefi birinchi o'rganiladi, to'g'rimi? Dalaning relief o'rganilgandan keyin o'rtacha reliefning o'rtacha balandligi, demak, metr, ya'ni o'sha o'rtacha balandlik qilib olinadi. Va
o'rtacha balandlik qilib olingandan keyin o'sha balandlikka demak lazer nurini tarqatuvchi lazer nur uzatgich demak o'rnatiladi. O'sha joyga deyotganim yo'q, o'sha joyga moslab o'rnatiladi. Ya'ni dalani chekkasiga o'rnatsa ham demak o'sha joyga moslab o'rnatiladi va mana mana shu lazer nurini uzatuvchi nuqta lazer nur uzatgich demak o'shanga moslanadi. Ya'ni o'sha ma'lum bir nimadan, misol uchun bir tekstda bo'ladigan bo'lsa, men jadval bor, jadvalda ko'rsatib tushuntirib beraman sizlarga osonroq bo'lib tushunishingiz. Demak, o'rnatilgandan keyin o'sha tekislagichning, demak, ish jihoziga lazer nuri qabul qilgich o'rnatiladi. Endi siz shu yerda bitta narsani e'tiborga olishingiz kerak, texnika xavfsizligi, demak, hayot faoliyati xavfsizligini kelib chiqqan holda mana mana shu lazer nuri odamning insonga o'sha mexanizator bo'ladimi bu, yoki boshqarish demak mashinist bo'ladimi, demak, unga ta'sir qilmas kerak. Ya'ni kamida demak 2-3 metr balandlikda nima qilish kerak bo'ladi? O'tkazish kerak bo'ladi. Va demak, lazer nuri qabul qilgich ma'lum bir shkallarga bo'lingan bo'ladi, lazer nurni qabul qiladi. Lazer nurni qabul qilgandan keyin o'sha kerakli bo'lgan shkaladan lazer nur demak pastga tushib ketadigan bo'lsa, demak, lazer nuri pastga tushib ketdi. Demak, mana bu lazer nuri pastga ketdi. Demak, bu atrof nima bo'ladi? Do'nglik hisoblanadi. Do'nglik hisoblangandan keyin lazer nurini qabul qilgich bevosita gidratizmga nima qiladi? Xabar beradi. Gidratizmga xabar berishgan maqsad gidratizmdagi o'sha demak gidratsilindrni ishga tushiruvchi demak rostlagich, demak gidratsilindrni nima qilish kerak? Ishga tushirib turib ish jihozini tekislagichni ish jihozini pastga tushirish kerak. Ya'ni bu yer do'nglik bo'lganligi sabab bu yerdan nima qilish kerak? Tuproqni olish kerak, gruntni olib chiqib ketish kerak. Shu sababli demak ish jihozini pastga tushiradi va ish jihozini ma'lum bir o'sha mana bu yerda shkalaga necha santimetr chuqurlikda bo'lsa, 5 santimetrmi, 3 santimetrmi yoki qancha santimetr chuqurlikda demak farq ko'radigan, shu farqqacha nima qilish kerak bo'ladi? Ish jihozini botirish kerak bo'ladi. Lekin bu yerda bitta narsa bor, o'sha farqni o'lchami juda ham katta bo'lib ketmas kerak. Ya'ni o'sha tekislagichning gruntni olib surish imkoniyatidan kelib chiqqan holda, misol uchun bu yerning farqi 30 santimetr yoki 50 santimetr bo'ladigan bo'lsa, 50 santimetr chuqurlikkacha ish jihozini botira olmaydi. Chunki bu yerda demak o'sha tortqi traktorning dvigatel quvvatidan kelib chiqqan holda va demak tekislagichning ish bajarish qobiliyatidan kelib chiqqan holda o'sha qatlam-qatlam qilib 15 santimetrmi, 5 santimetrmi yoki masalan 20 santimetrmi atrofida qatlam-qatlam qilib olish kerak bo'ladi. Misol uchun 50 santimetr do'nglik bo'lgan taqdirda, misol uchun bu yerdan 2, 3, 4 marta qayta-qayta o'tib, demak bu yerning gruntini olishga majbur bo'lamiz. Kerakli joygacha surib boriladi. Misol uchun ma'lum bir masofaga surib borgandan keyin o'sha shkala nima qildi? Shkaladan demak endi lazer nuri tepaga chiqib ketdi. To'g'rimi? Tepaga chiqib ketgandan keyin gidrotsilindrga demak topshiriq beradi. Lazer nurni qabul qilgich gidrotsilindrga gidrotsilindrga topshiriq beradi. Bu yerda ish jihozini ko'targan, ya'ni gruntning oldidagi nima ish jihozining oldida gruntni deb shu yerga shu atrofga bo'shatish kerak degan topshiriqni beradi. Chunki deyapti, mana bu shkaladagi kerak o'lchamdan bu yerlar nima ekan? Pastlik, chuqurlik ekan deydi. Shu sababli ish jihozini ko'tarish kerak, ya'ni gruntning oldida ish jihozining oldida gruntni shu atrofga bo'shatish kerakdan topshiriq beradi va o'z-o'zidan avtomatik ravishda demak taqsimlagich gidrotsilindrni demak ko'tarishga demak buyruq berar ekan. Hozir yana bu haqida batafsil to'xtalib o'tamiz. O'zi lozim nuri boshqalarini tekislash ishchi qurilmalarini demak ishlash prinsipi nimalardan iborat, qayerlarda qanday ishlatiladi degani mana ko'rib turgan bo'lsangizlar, demak bu lazer nurni tarqatuvchi uskuna, mana ko'rib turganingiz. Ushbu qurilma demak o'sha dalaning kerakli aytilgan hududiga o'rnatiladi va 360 gradusda gorizont bo'ylab aylanma lazer nur tarqatadi. Mana agarda e'tibor qilgan bo'lsangiz, sizlarga yuqoridan aytib o'tib ketdim. Demak, o'sha odamga mexanizator yoki bo'lmasam demak o'sha boshqaruvchiga demak lazer nuri to'g'ri kelmasligi kerak, balandroqdan ishlatilishi kerak ekan. Hozirgi kunda juda ham ko'p kompaniyalar tomonidan bu nima
ishlab chiqariladi bu usulda. Misol uchun Izroilda ham bor, Pokistonda ham bor, juda ham ko'p. Misol uchun o'zimizga ham institutimizda bu qurilma mavjud. Ko'rgan bo'lsangiz laboratoriyaga kirib, agar an'anaviy mana yaqinda Xudo xohlasa ochilib qoladi deyaptik, kelsangizlar laboratoriya sharoitida buni ishlatib ko'rish imkoniyatlaringiz mavjud. Demak, o'zimiz institutda ham bu qurilma bor. Demak, lazerni uni tarqatuvchi va uni qabul qilib tekislovchi lazer orqali tekislash moshinamiz o'zimizda originali mavjud. Demak, ularning lazer nurini uzatish uzunligi bir necha yuz metrdan kilometrlargacha bo'lgan maydon tashkil etadi. Ya'ni bu nima degani? Bu o'sha lazer nurini mana gorizont bo'ylab 360 gradusga tarqatadi dedik-ku, mana gorizont bo'ylab o'sha mana shu tarqatgichdan demak aylanib tarqatadi 360 gradusga demak aylanib tarqatib turadi. Tarqatishning uzunligi uzoq masofasi. Bu ishlab chiqariladigan modelning turiga qarab demak belgilanadi. Yuqorida aytib o'tgandek, misol uchun 200 metrligi ham bor, 500 metrligi bor, misol uchun 2000 metrligi bor. Buning turlari har xil. O'sha uzoqligiga qarab demak lazer nuri qabul qiluvchi masta ham shu atrofda demak ishlab bemalol ishlarni amalga oshirish mumkin bo'ladi. Endi bu ish jihozlar demak akkumulyatorlar orqali demak energiyani ta'minlanadi. Lazer nurini qabul qilgich mana mana bu demak lazer nurini qabul qilgich vositasi yuqoridagimiz demak lazer nurini tarqatuvchi edi bu demak qabul qilgich. Ya'ni bunda demak shkala bor mana ko'rib turgan bo'lsangizlar mana mana bu demak o'sha qabul qilish joyi. Ya'ni u uzatgan nur demak mana shu atrofga nima qilish kerak? To'g'ri kelish kerak. To'g'ri kelsa o'sha yuqorida belgilangan ma'lum bir balandlik demak chegara qilib olingan. Agarda mana lazer nuri mana shu o'rtadagi shkaladan tepaga chiqib ketadigan bo'lsa, demak bu atroflar nima bo'ldi? Demak chuqurlik, pastlik bo'ldi. Agarda lazer nurini tarqatuvchining lazer nuri demak keltirilgan shkaladan pastga tushib ketadigan bo'lsa, bu atroflar nima bo'ladi? Demek balandlik bo'lar ekan. Endi bunun asos vazifasi transmitterdan da demek kabul qilingan lazer signalini ma'lumotlarni boshqaruv qurilmasiga demek uzatib beradi. Transmitter degan va yuqorida aytib o'tgan demek lazerni tarqatuvchi moslamaga biz transmitter deymiz, bilasizlar. Demek bu yuqorida aytib o'tgan signal qabul qiladi va gidrosistemaga, o'sha gidrosistemani bilasizlar, demak gidrobakdan tortib gidrosilindrgacha bo'lgan demak o'sha qurilmalarni biz gidrosistema deymiz, o'sha gidrobak, gidrobakdan chiqqan filtrdan keyin demak axir aksial qo'shilma yoki radial qo'shilma hozirgi kunda shunaqa nasoslar chiqib ketgan bilasizlar, oldinlari ENSA degan nasos bo'ladi, hozir aksial qo'shilma va radial qo'shilma nasoslar bo'ladi. Va demak bosim bilan haydab berganda demak taqsimlagichga moy yetkazadi, taqsimlagich bevosita o'sha gidrosilindrni ko'tarishga yoki tushirishga demak moyni taqsimlab beradi. O'sha gidravlik suyuqlikni, gidravlik ishchi jihozi, ishchi suyuqlikni demak taqsimlab beradi. Shu maqsadda demak ish jihoz gidrosilindrlar orqali demak amalga oshiriladi. Mana hatto transmitterdan uzatilayotgan signal receiverdagi har xil fotoelement chiroqli indikatorlarda namoyon bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlar, demak indikatorlar namoyon bo'ladi. Dala maydoni gorizontal tekisligi past va baland joylarda demak mana ko'rsatmani ko'rib turganingizdek yuqorida aytib o'tgan demak ishni amalga oshirar ekan. Endi lazer nur bilan demak elektro gidro klapanlar demak amalga oshiriladi. Bu demak buning demak vazifasi boshqaruv yuqorida lazer nurni qabul qilgich yuborgan lazer nurni qabul qilgich yubordiki signal buni demak o'sha gidrosistemaga yetkazib beradi buning vazifasi. Demak birinchi demak lazer nurni yubordi birinchi qurilma, ikkinchi qurilma lazer nurni qabul qilib oldi va bu qurilmaga yubordi. Buni nomi demak gidroklapan deyiladi. Gidroklapanga yetib keldi va gidroklapan nimadi? Gidroelektroklapan. Demak elektrdan kelgan o'sha lazer nurni qabul qilgichdan kelgan ma'lumotni shu yerda demak mana bu gidrosistemaga nima qiladi? Yetkazib beradi bu vazifasi. Demak bu demak o'sha ish jihozni ko'taraga tushirish degan topshiriqni demak o'sha gidro taqsimlagich, mana gidro taqsimlagich shunga yetkazib berishga xizmat qilar ekan. Endi traktordan chiquvchi
slanglardan mana bu yerda demak o'sha traktordan demak o'sha nimadan o'sha gidrosistemadan kiyam moy demak nima qildi mana mana shu moyni taqsimlab yoki ko'tarish yoki tushirishga demak taqsimlab berdi va demak o'sha gidrosilindrga yetkazib berdi. Endi bu yerda teleskopik o'lchov lelenkasida mahkamlangan usuldagi demak lazer nuri bilan ishlaydigan demak moslama maydon birinchi o'sha yuqoridagi demak lazerli qurilma o'rnatish oldin mana mana shu usulda demak nima qilinadi maydon topografiyasi o'rganiladi. Maydon topografiyasi o'rganganda o'sha topografiyaning o'rtacha olingan balandlikka demak o'sha lazer nuri tarqatuvchi qurilma o'rnatiladi dedik-a. Hozir men bu yerda borman. Misol uchun qaranglar. O'sha maydon o'rgan. Misol uchun maydonning bu eniga mana bo'yiga nimasi deb o'lchan. Misol uchun o'sha 0 deydi, 20 metr, 40 metr, 60 metr ketdi. Ha, bu bo'yiga ketdi misol uchun. O'sha yuqoridagi mana bu demak topografiyasi bo'yicha degan demak qurilma bilan maydonning balandlik o'rganib chiqildi. Misol uchun mana bu 20-20 metr bo'lgan joydagi nuqta mana 278 nima santimetr. Yoki masalan 60 ga 80 bo'lgan 282 santimetr. Yoki masalan 180 ga 180 276 santimetr. Lekin bu yerning o'rtachasi mana bu yerda kelib chiqdi. Mana o'rtacha kelib chiqdi. O'rtachasi 279 279. O'rtachasi demak 280. Demak 280 joylarim bor mana. Endi ko'rib turgan bo'lsangiz mana qizil bilan belgilangan hudud bu do'nglik hisoblanadi, balandlik hisoblanadi. Mana ko'k rang bilan belgilangan hudud demak chuqurlik hisoblanadi. Ha, yashil rang bilan belgilangan hudud demak o'rtacha hudud. Demak o'sha lazerli tekislagichning vazifasi mana shu qizil bilan belgilangan hududdagi gruntlarni olib ko'k bilan belgilangan hududlarga yoyib chiqish kerak va o'rtacha 280 yetkazish kerak. Misol uchun 281 bo'lsa bu yerdan 1 santimetr kesib olish kerakda bu yoqqa tashlash kerak. Yoki bo'lmasa 288 bo'ladigan bo'lsa 289 bo'ladigan bo'lsa bu yerda 8-9 santimetr olib demak boshqa joylarga yoyish kerak bo'ladi. Demak bu yerda 278 bo'ladigan bo'lsa demak buni ustiga 2 santimetr grunt nima qilish kerak tashlash kerak bo'ladi. Xuddi shunga o'xshagan demak mana o'lchamlar o'sha yuqoridagi lazer tekislagich bilan demak amalga oshiriladi. Buni o'lchash mana bu qurilma bilan demak amalga oshirilar ekan. O'shuning uchun shu o'sha hudud demak piketlab chiqiladi va piketlab chiqilgandan keyin shu o'rtacha 280 santimetr olindi. Ko'rgan bo'lsizlar. Endi bu yerda demak mashinaning asl nusxasi demak ko'rib turibsizlar mana asl nusxasi demak mana bunisi o'sha lazer nurni demak tarqatuvchi moslama va lazer nurni qabul qiluvchi demak tekislagich. Bu yerda endi ishchi holatda emas, ishchi holatda bo'lganda demak bu balandroqda turgan bo'ladi, 4 metr yoki 3 metr balandroq, ya'ni balandroq turgan bo'ladi. Ya'ni kim mana bu yerda o'tirgan demak mashinistga xalaq qilmaslik. Bu ham demak yuqoriga chiqaziladi. Xuddi antennadan ko'targanday qilib ko'tarish imkoniyati. Bunda mana o'rtasida shtativ bor. Shtativning o'rtasida demak o'shaning o'zining nimasi bor. Demak o'sha kerakli bo'lgan hududga o'rnatilib, yuqoridagidek demak o'sha o'rtacha o'lchamdan chiqazilib, chiqazilgandan keyin rostlanadi va ishga tushirilish amalga oshiriladi. Xo'p, endi ko'rgan bo'lsangizlar demak nazar nuri bilan boshqa tekislagichda tekislangan maydonning holati keltirilgan. Bu yerda holatni ko'rayotgan bo'lsangizlar mana sug'orishning bir tekisda me'yorga oshirilishi maydonning tekisligidan kelib chiqqan holda mana holatni ko'rib turibsizlar. Bu yerda demak ekinning bir tekisda unishi va hosildorlikning bir tekisda demak amalga oshirish imkoniyati mavjudligini mana ko'rib turibsizlar. Demak bu oldingi ekilgan paytdagi birovlar chiqib o'tmasdan holat va bu hosil demak tayyor bo'lgan paytdagi holatni ko'rib turibsizlar. Endi yuqorida demak an'anaviy usulda demak tekislashda bunaqa holatga erishish mumkin, faqat kamdan qiyinroq bo'ladi. Chunki har qanday tajriba bo'lishdan qat'iy nazar, har qanday malaka bo'lishdan qat'iy nazar baribir hech bir tajriba o'sha yuqorida aytgandek lazerli qurilmadek tekislikda nima qila olmaydi, tekis qilib bera olmaydi. Endi
Bunu yani bu ziyarete çok gene demek mana abzalıklar var demek suvarış sarfı demek 20-25 faizge demek tecelade. Lazer tekisleşmen, yerler tekislenmen. Sudan faydalanış samarada demek 30-40 faizge çek artadı. Bilesler bunu. Demek suvarış suvar kaldı demek artıkça tuz gelişinin oldu ondan. Yukarıda ayıtı bütkisiyle eğer de su kança köpüra sotu bulacağımızda su kança demek dalanın qo'rchog'ining qirligi qancha yuqori bo'ladi deymiz, shuncha ko'p suv sarfi ko'payadi. Shuncha ko'p suv sarfi ko'payadi deymiz bo'lsa, bu yerda demak yer osti zax suvi shuncha ko'tarilishini biz yuqorida jadval ko'rib chiqdik. Began o'tlarning miqdori kam bo'ladi, buni bilasizlar. Agarda ko'p sug'oriladigan zax suvlar bo'ladigan bo'lsa, demak o'sha atrofda began o'tlar ko'p o'sib chiqadi. Buning oldi olinadi. Qishloq xo'jaligida 1 gektar maydonda qo'shimcha 5-7 sentner hosil olishga erishiladi. Ya'ni misol uchun oldin misol 10 yoki misol 40 sentner olingan bo'lsa, endi 50 sentnerga, yoki misol 45 sentner sentnerga demak hosil olishni oshirish imkoniyati mavjudligi. Qo'shimcha olingan hosil xo'jalikdan qo'shimcha iqtisodiy daromad manbayiga olib kelish mumkin bo'ladi. Buni bilasizlar o'zingiz. Demak, suvarishga ketadigan vaqt, ishchi kuchi va energiya tejaladi. Bu ham demak moddiy demak tejalish hisobiga o'tadi. Dala maydon ekinlar demak bir tekisda unchalikka ega bo'ladi. Bu haqida ham gaplashdik. Ekinlar bir xil oziqa moddalar va namlik bilan ta'minlanadi. Yana bitta narsa bor, o'sha demak har xil ximik oziqalarmi yoki bo'lmasam nima deydi, madaniy oziqalar bilanmi ta'minlash ham o'sha tekis yerning tekislanishiga demak juda ham bog'liq bo'ladi. Yerda qancha tekis bo'ladigan bo'lsa, o'sha ximik oziqalar, madaniy oziqalar bir tekisda demak o'sha qishloq xo'jalik ekinlariga yetib borishining demak imkoniyati yaratilar ekan bu yerda. Qo'shimcha olingan hosil hisobiga demak mahsulotni eksport qilish salohiyati yana ortadi. Sizlar bilasizlar hozirgi kunda demak mamlakatimizning davlatimizning demak davlat rahbarining siyosati ham shunday demak o'sha yetkazib olingan hosildorlik demak chet eksport qilish maqsadga muvofiq deyiladi. Eng asosiy yerga ishlov berish to'g'ri olib boriladi. Dala maydon demak har yil emas 3-5 yillarda demak nima qilish kerak bo'ladi? Yana tekislash kerak bo'ladi. Agar an'anaviy usulda tekislanadigan bo'lsa sizlar bilasizlar demak har yil tekislash demak amalga oshirish kerak bo'ladi. Agarda lazer tekislash bilan amalga oshiriladigan bo'lsa demak bu har yil qayta-qayta tekislash shart bo'lmay qoladi va 3-5 yilga demak bir marta tekislash imkoniyatini beradi. Bu ham o'ziga yarasha moddiy taraflama o'zining afzalligiga ega. Endi kamchiliklari ham bor, ya'ni lazer nevlining texnik qismlari demak iqtisod jihatdan qimmat bo'ladi, an'anaviy tekislashga nisbatan xarajatlar yuqori, sizlar bilasizlar yuqorida aytib o'tdim, chunki qayta-qayta o'tish kerak bo'ladi bitta joydan. Foydalanuvchining demak usulidagi tufayli buzilib qolish ehtimoli bor bu qurilmalarning. An'anaviy tekislashga nisbatan yerlarni zichlashtirib yuboradi, chunki yuqorida aytib o'tdik, qayta-qayta nima qilish kerak bo'ladi, o'tish kerak bo'ladi bitta joydan. Agar shu yollash ishlari yaxshi olib borilmasa, har yil tekislashga yana to'g'ri kelishi mumkin ekan. Endi yuqoridagi demak bilimlarni mustahkamlashni nazorat savollari va topshiriqlar mana va o'sha bilim yana mustahkamlashni adabiyot